Agar iftorlikka atigi 40 daqiqa qolgan bo'lsa va siz taom tayyorlashga ulgurmagan bo'lsangiz, albatta shu taomni tayyorlab ko'ring. Iftorlik dasturxoni uchun tez va oson tayyor bo'ladigan taomlar. 2-chi retsept. Bugun biz Zumar milliy taomini shef-poverlari ulashgan retseptlarni sizlar bilan bo'lishamiz. Bu taomni tayyorlash uchun bizlarga 300 g jigar, 100 g qo'y dumbasi, 3 kartoshka va 1 katta piyoz kerak bo'ladi. Kartoshkalarimizni videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'ri bo'lib to'g'rab olamiz. Piyozlarimizni ham xuddi shunaqa qilib to'g'rab olamiz. Ungacha tavamizni qizishiga gazga qo'yib tursak bo'ladi. Ustidan dumbamizni va ozgina pista yog'i solib kartoshkalarimizni qizarguncha qovurib olamiz. Qizargandan keyin kartoshkalarimizni tarelkaga olib, tovamizga ozgina yog' solib, piyoz va jigarni solib, o'rtacha balandlikdagi olovda jigarlarimizni qovurib olamiz. 5 daqiqa jigarimizni qovurib olganimizdan keyin ustidan ziravorlarimizni solamiz. Nima ziravorlar ishlatilganini opisaniyada yozib qoldiramiz. Yana ustidan qayta boyagi kartoshkamizni solib, ozgina suv solib dimlab qo'yamiz. Yana Zumar milliy taomlarida ko'za sho'rva, qovurma, lag'mon, halim, osh kabi taomlar ham bor. Ularni Instagram sahifalarini atmetka qilib qoldiramiz. Iftorlik uchun joy band qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol profillarga o'tib qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Oshpaz akamiz bu taomni ham juda ham yaxshi kelishadigan qoqilik salat retsepti bilan ham ulashtirar. Agar sizga retseptimiz yoqqan bo'lsa, albatta o'zingiz ham uyda oila davrasida tayyorlab ko'ring. Keyingi safar qaysi taomni retsepti bilan sizga tayyorlanishini ko'rsatib berishimizni xohlashingizni kommentariyada yozib qoldiring.